Ya, ey, man sizga aytuvdimmi? Mani o'g'ilcham yuzimni yerga qaratmaydi. Bugundan siz Real, biz Arsenal. Man Barselona. Aytmacham. Ilohi amin. Ey, yangilikni aytmacham. Man olimpiadaga boraman. Ey, keting lap-lap yonsin, ha. Taho oladi bu. Dada, taho yo'q. Bir minut. Taho yo'qmi? Taho yo'q. Taho yo'q. Taho yo'q. Ya, qachon tikochami nimadir bersin. Tikoyam yo'q. 500 ming so'm kartamga tashlab bersin, qarzda bor. Nimadan o'zi u san olimpiada? Tildan. Voy. Yaloqlikdanmi? E, bir anga badam degan narsam qanaqa yaloqlik, ingliz tilidan kursga boraman. Ha, savol bersa sharmanda qilmaysan. Olimpiadachiman. Bobomurod, Bobomurod emas. Bizni o'g'ilchan oti Benjamin. Bu ingliz, bu ingliz tilidan savoling bo'lsa, beda nima degani? Ana shuni o'tmadik ola. Turba, Ungacha bormadik ola. Turnik, Bu darsga o'qituvchim yo'q edi. Uzum, Ana shu darsga men yo'q edim. Osmon nima degani? Sky. Sadro kechirasan. Ya Sadullo ko'rdingmi? Urib mana shu tilini sug'urib olaman bu safar agar shunaqa gap aytsa, lekin lug'atdan ko'rsatib tursa ham osmon degani ana degan xafa bo'lma. Hammasi normalmi? Men bilaydim osmonni. Voy bila. Sen bilaydingmi? Bacha shuncha jabr qilganimga qarab o'tirdingmi? Срочно qoch. Срочно qoch, Sadullo o'zi ushlasam man seni. Osmonman. Мой кайф заработан потом и кровью.